Hammaga salom, sizlarga hozir channel kanalim asliga prosta taqshid yangilik aytaman. Bu yangilikni hali hech kim aytmagan. Siz iPhone 12 Pro Max yoki smartwatch notebooklar yutmoqchi bo'lsalarmi? Shunaqa priloženiya bor. Uzr su. Shunaqa priloženiya bor. Qarochi Osson Aptika. Qarochi unda nima qilasiz? Masalan, o'zim bittalar ko'rsataman, birinchi aytib chiqaman. Like bo'lsanglar, vatsa chaqlinglar, men promo kod aytaman. Промокод охарда в тоже да скрыт их лоб хвоява. А с промокода у нас вас реферал не мас. А с промокода слега он бишь тан, он бишь балдан, то или балга че наша на хавираде, на хажитон че вираде, а уж житон солче на следа или бал ярда лари торме, или бал ярга ларинда. Ман агар карвиш ярса, бренче сес уже бренче урен чоизда. iPhone 2 olas, a 2 jo'naman, notebook shunaqa olaman. Endi videorolikka boshlaymiz. Promokod yo'nalishlarda chiqadi, oxirgacha ko'ring. Qarochi, Osson yuklab olasizlar, Osson Aptika. Sizga savsiyani bo'ladi, Osson deb chiqamiz, sizda o'z asli bo'lishi mumkin. Mana uni o'tkazib yuboraman, xafa bo'lmanglar. Qarochi, Ossonga kirasizlar, Osson Aptika kirasizlar. Kirganlaringizdan so'ng o'zbekchada kirasizlar, да? Avtosu chiqadi. Mana bu 3 ta nastroyka chiqadi. Va mana shu tomon promo aksiya degan narsa. Arkadaşlar, o'sha promo aksiya. Men 5 ta promo aksiya beraman. Ashuramiz. Mana shu da pastda qoladi. Yozib qolamanda, mana shu da yozilgan bo'ladi. Ashto shaqa yozasizlar. Sizga qaraylar, sizga yozib turgan. Yozasizlar-da. Tasdiqlash bo'lsasizlar. Hozir men qilamanda. Ладно, что нас только высосли, да? Промо акции высосли. О, зарчили, интернет отвод. Все эти акции джейдом на макс. Пришли в кире. Мы там софт рамс. Зар. Короче, что же мы сейчас задаем? Промо акции у нас там бета высосли. И автоматически ishtirok etishni bosasizlar, nomerlarni yozasizlar. И sizda mana 0 ball deb ashunda javob. Agar unaqa ball bermasa, dizabosh xohlagan narsa yozinglar kommentga. 15 dan to nechiga 5 yo'q, 5 dan yoki 15 dan adashib o'tsam. 0 ball 213. Mana. Birinchi o'ringa Redmi Note 10 Pro ega, uzr. Adatda ikkinchi sovg'a Mi Band, uchinchisi esa Power Bank. Сколько совсем лайк выслали, потому что захлила, и на самом деле видео, да, видео, да, или ты кроме что лайк выслали, следующее видео, амахай, следующее захар за сценой, амахай.